Mana biz Namanganga eson-omon yetib keldik. Televideniyalarni hammasini o'tkazib, achajonim uylaridaman hozir. Hayit ayyomiga Strawberry House'dan клубника в шоколаде olib keldim. Ana. Sizga sovg'a. Ana Xo'sh keldi. Bitta ta'mini tatib ko'rasiz. Hayitga siz uchun maxsus achalaga deb qilingan. Ana. Qo'ydi deb. Qurbon hayitingiz muborak bo'lsin. Siz uchun ayajonim berib yubordilar. O'zlari kelolmadilar. Yeb, maza qilib duo qilasan. Ana. Tabiiy achchiq, hammasi mana. Ana. Hayitga. Judayam qora tutdi. Tenjangni sog' bo'lsin, Matlubaxoniyam tenjangi sog' bo'lsin, yeri qo'sha. Bolalarini huzuriga qo'ysin. Nima tilab maqsudi bo'lsa, tilab maqsudlarini bersin. Amin. O'tgan ota onalarini Xudo rahmat qilsin. Shundoq sovg'alarni bergani ham tenjani sog' bo'lsin. Amin. Ishlarini rivojini bersin. Ilohim. Topganiga baraka bersin. Faqat shunaqa yaxshi yaxshi narsalarni chiqazaverib, nima talab maqsudi bo'lsa, Xudoyim bersin. Faqat birinchi sog' salomat bo'lsin. Umri uzun, rizqi baland. Shundan bitta tishlab beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Voy yo'q. Ichida свежий qulupnay. Qulupnayi ustiga sepilgani bor, Hammasi фисташковый bor, шоколадный, har xili. Qani, Alinachi, bittadan. Qani. Zo'ra, Toshkentdan kelib ham erimaganda. Qattiq turibdi. Keldi. Zo'ra, свежий, o'zim ham yegim kelib ketdi. Фисташковый sidan yengadi, вообще zo'r. Mana shunisidan. Bismillah. Voy Gulmiraxon. Keling, Gulmiraxon. Qani, Alinachi. Bo'lishchi, bo'lishi. Bu полный shokolad. Zo'ra. Voy tinib tinchimagan odamlar, ey, buni qarang. Ichi qulupnay. Hamma mevalardan tashkil bo'libdi. Ne rahmat. Voy acham. Rahmat, ne rahmat. Ana. Yong'oqligi ham bor. Ishqilib o'zimiz olib kelib o'zimiz yeb qo'yamiz shekilli acha. Voy, buni yemasdan iloji yo'qda. Hozir фисташковый sini yedim, endi yong'oqli. Abam nega edi? Bu tug'ilgan kuningizga sovg'a. Ay, ana. Ochib ko'ringchi, Farida o'zi tanlagandi. Zaytunni yog'i ekan. Mana u gap undan ham zo'r gap bo'libdi. Bir ekan. Sog' bo'lsin, umri uzun, rizqi baland bo'lsin. Rosa yarashdi. Sog' bo'lsin, umriga, rizqiga baraka bersin, yer xotin qo'sha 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 o'g'illarni ham bersin. Mayli, rosa chiroyli bo'pti. Ana. Shunaqa amakijonimni uylari bu. Adajonim bolaliklari o'tgan uy. Ammajonim. Uchinchi amma. Amma keldi. Assalomu alaykum. Bundoq gullar bilan kutib olinmaydimi? O'shada qalin tipi. Keyin kelib. Ha? Beshikda qolibdi-da. Assalomu alaykum. Man sizni Lolazorga olib boraman deb keldim. Doim qochib O'sha. Yana qoldimda. Doim tanjaninglar sog' bo'lsin, yomon ko'z, yomon so'zdan o'zi asrasin. Poshshoni qahridan, zolim zulmidan asrasin. Ilohim parvardigorim egam hamisha bedard beranj bo'lib, Amin. Xudo rahmat qilsin. Amin. Xush kelibsan.